906 mejgar ustanovka qilinyapti Cobalt avtomobiliga. Endi bu ustanovkalarning ismlarini aytib o'tamiz. Mana katta shtekerimizdan kattasidan boshlaylik. Katta shtekimizda qizil, tayda sariq, oq, yashil simimiz bor. U to'rala simni aytib o'tamiz qaysi-qaysiligini. Qizil simimiz. Mana bisimda, mana birinchi shtekerimizda bisimda mana shu pastdan tuk bor, mana qizil, qoradan yonma-yon turibdi. Qora massasi, qizili pastdan tuk. Mana shuni mayda ulab qo'ydik. Qiziliga pastdan tukni mana katta shtekirimizdagi qizilni mana shu yerdan uladik. Biz ham shtekini chiqarib turib, mana shu yerda mana qorani yonidagi qizilga pastdan tuk uladik. Qizilini aytib o'tdik. Endi yashil bilan oqini aytamiz. Sarig'ini. Yashil bilan oqi mana zamoyimizda mana zamojajgan shtekiri. Zamojajgan shtekiri mana turishi. Mana birinchisi kalit to'sa ponni zajganasimi? Zajgana deyiladi. Kalitdagi ponni qizil tablo yonida kalit to'sa to'ki, mana shu zajgana deyiladi. Mana shunisi kalit to'sa to'ki. Keyingisi pastdan to'ki hech bor ulanmagan, qizil to'ki keyingisi, undan keyingisi mana aksessuar yarim zamoy deyiladi. Mana aytaqullar, perukürtürle ishlaydigan ismi mana aksessuar deyiladi. Hassasida yoziladi. Mana shunisi yarim zamoy ismi. Mana oqini ulaganmiz. Katta shtekirimizdagi oqini mana yarim zamoy hisoblanadi. Mana shuni ulaganmiz. Kalit to'sasi mana yashil bo'ladi. Mejgardan keladi. Mana shu kalit ochib beradigan ismi mana shunisi. Kalitni ochgani yashil mana shuni ulanadi. Zamoy shtekirimizda mana shu. Endi mana 3 ta bu yerda, 2 ta bu yerda starter ismlari bor. Ya'ni bu yerda kalitlar bo'lsa, mana kalit to'sa tok, pastdan tok, yarim zamok, bu yerda starter ikkovi qo'shib beradigan bir-biriga. Endi bu yerga starter ismiga mana bu katta shtekirimizdagi sariq olib kelganmiz. Mana reyli qo'yilgan, universal reyli. Universal reylida mana 86-oyog'iga bash shtekirimizdagi sariq mutaydagi katta shtekirimizdagi sariq olib kelib 86 ulaganmiz mana. Reyli 86 ulab qo'yganmiz. Piris bo'lib kiradi mejgardan. 30-oyog'ini zamo shtekirimizdan mana aytib ulaganmiz. Mana cheka tomondagi 30-oyog'ini, reylida 30-oyog'ini mana shu ulaganmiz. 87-oyog'ini esa mana undan keyingi teshigimizdagi ulaganmiz mana. Shtekirimiz mana 3-chi u teshik o'rtadagi yo'q ekan mana. Unga 1 klonli qarshilik bilan ulaganmiz mana. 1 klon rezistor orqali ulaganmiz mana. Ko'rinyapti turgan bo'lsa mana 87 ga 1 klonli rezistor qo'yib ulaganmiz mana. 30 mana pastdagi mana cheka tomonga ulangan. 87 ga mana 1 klonli rezistor qo'yib ulaganmiz. 86 ga mejgar shtekirdan kelyapti turgan Pirus kelyapti. 85 ga mana menga ochiq turibdi. Bunisiga 85 ga skors datchik orqali minus keladi. Kuzovga shu skors datchik olib borasizlar, yasab, yo bo'lmasa avtomat yo'lga o'zi pastdan minus ulab qo'yasizlar. Avtomat yo'lga o'zi kerak emas, skors datchik yasamaymiz, avtomat bo'lsa mexanikalarga mana bunga endi yasaymiz. Через skors datchik yasab turib, keyin minus kiradi bunga. Shunda ulanadi zamoy sistemi. Shunda puntdan yuraveradi. Endi ikkinchi shtekimizni o'tamiz. Mana sentr zamoy shtekimizga mana. Sentr zamoy shtekimiz mana. Yashil oq yo'li bor. Yashil qora yo'li bor, sariq oq yo'li bor, sap sariq, sariq qora yo'li bor sizlar. Endi bu yerda yashil oq yo'li va sariq oq yo'li bor edi. Pilisova ulansa, ikkovi pilis ulanadi. Pastdan tok mana bunda bor. Katta shtekimizda ham bor, u ham pastdan tok hisoblanadi. Agar pilisova ulansa, mashina ulanadi. Yashil qora bilan yashil sariq qora minus ulanadi. Yam yashil bilan sariqda sentr zamoyga mana chiqib ketadi. Sentr zamoyga agar minus ulansa bunday ulanadi. Qora yo'li borlar ulanmaydi mana. Sariq qora yo'li bor bilan yashil qora yo'li bor ulamaganmiz mana. Bu mashina minus bo'ligi uchun minus mashinalar qanaqa holatda minus bo'ladi? Mana knopkasi bo'lsa minus hisoblanadi. Mana knopkasi bo'lsa minus hisoblangani uchun Minisova qilib ulanadi. Shu Cobaltimizga Minisova ulaganmiz. Shuncha mana shu ulamaganmiz. Mana qora sariq qora yo'li bor, mana yashil qora yo'li bor ulamaganmiz. Mana oq yo'li borlar mana pastdan minusga qo'shib ulab qo'yganmiz. Yashil bilan sariq o'zida mana shu knopkaga o tepadagi aytayotgan bosadigan knopkamizga, o'ng knopkaga mana chiqib ulab qo'yamiz. Minus chiqadi, qulpiyada minus kiradi, ochadi. Shunaqa bo'lib ikkovi almashma chiqaradi. Bo'ldi, Minisova Pirisova tushungan bo'lsanglar shu. Endi mana
Keyin ishtekimizni o'tamiz. Bu ishtekimiz ikkovi pastdan plus, bu birdan qo'yilgan, bu hech narsa emas. Mana bu pastayisi, pastdan minus, massaga qatilgan. Bu biz endi mana ishtekida mana qoraga qatirganmiz. Buni ham mana plusga o'xshab. Endi bu ikkovi siyoh rang. Bu BSMga o'ncha pavorotga ulaganmiz. BSM orqali ulaganmiz. Xolasizlar boshqa yerdan ulasizlar ham, maydon ulasizlar ham bo'ladi. Biz BSMdan ulaganmiz. BSMda mana bu maytida qora shtekeri bilan jigarrang shtekirimiz bor. Ash shtekirni chiqarib olib turib, bosadigan tomonida yashil qanaqadir yo'li bor, keyin ko'k qanaqadir yo'li bor. Ash ikkovi ulaganmiz. Qora shtekir bilan jigarrang shtekirdan tog'ib olasizlar. Pavorot qismi o'nchap ulaganmiz shuni. Shundan tog'ib olib ulaganmiz ana siyorang ismimizni. O'nchap pavorot qismi bu. Endi mana oq bilan qora qoldi. Oqi karnegi tashqariga olib chiqib karnesi qo'shib bo'lsa bo'l. Karnesi ismi qorasi kapot, orqa kapot ismi. Orqa kapotga mana maydan ulab to'g'rasizlar, mayda ulab qo'yganmiz va teshikdan qorasini ulab qo'yganmiz mana. Mana ulab qo'ydim. Mana shu yerda mana shu yerda sherog'ida teshigini ham ko'rsatib o'tganmiz boshqa videolarda. Mana shu yerdan ulab to'g'rasizlar, kapot ismi, orqa kapot ochadigan ismi mana shu shtekrimizda orqa kapot plus chiqadi mashinaga. Mana shu puntdan chiqadi, ochib beradi orqa kapot. Buni tugadi endi. Endi bu shtekrimizda ulagan simlarimiz bor mana. Sariq qora yo'li bor, qizil qora yo'li bor. Simlar asosiy ash ikkovi ulanadi, qolgani shart emas. Mana shu ikkovini qayga ulaganmiz mana? Qizil qora yo'li bordi. Eshik knopkaga mana ko'p mana bitta eshikni uladik mana hozir. Diod orqali mana mana shu eshik o'tib ketgan, mana shuga bitta diod orqali uladik, maydan qirqib turib. Mana maydan bitta simni qirqganmiz, bir tomonlama diod qo'yganmiz. Maydan minus kirish, bu yoqqa BSM ketishi, BSM o'tkazib o'rmasinga qilib qo'yganmiz, mana mashina ulaganmiz. Endi sariq qora yo'li bor simimizni, sariq qora yo'li bor simimizni mana mayda ulab qo'ygan. Biznes emulatorni o'rtasiga ulasanglar bo'laveradi. Qizil simiga mana mana shu yerda ulab qo'ygan. Sariq qora yo'li bor simimiz, shtekrimizda mana. Shtekirimiz mana shu yerda esa mana. Kichkina shtekirimiz sariq qora yo'l bor simda. Impuls hisoblanadi. Biznes plus bor, o'sha 12 o'talik emulator plus ulab qo'yasizlar, shunda ishlayveradi. Shu bilan mejikalarni xudo xolasa ulanishlari tugaydi. Keyin yangi qo'ysanglar maytni ochib turib, o'rtasida o yashil simi bor, 240 qo'yasizlar. Bo'lmasa mashina yurmaydi. Qulplab ochish mumkin, lekin yurgizmaydi. Mashina uzmasanglar. Mana o'rtasida uzib qo'yganmiz yashil simni. Yangi qo'ysang, rabochiy qo'yilgansa uzilgan bo'ladi o'zi. O'l shu bilan antinalarni qo'yasizlar. Mana o'sa gradus simi bo'ladi. Necha gradusni aytib beradigan datchigi bo'ladi. Mana kichkina steker. Bunisi antinaniki, qo'ygan labovoy datchik sezgi datchiklarimiz joylar bor. Hali uni ulaganimiz yo'q. Ular bilasizlar. Bo'l shu bilan ulanishlari tugaydi. Bu Cobalt avtomobilda ham shu-da.